Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xo'sh, miya, ichkaraklar bosh sistemasida o'sadigan o'smalar xususida to'xtab o'tyapturdik. Yana ikki ozim to'xtab o'tib ketamiz. Xo'sh, endi asab tizimini ta'sirida insonda sodir bo'ladigan o'sadigan zlokatsivni deymiz. O'sha o'smalar bu qanday bo'ladi? Bu qarangki, Alloh taoloning qudrat qo'lini insondagi ta'minot, aytdik, qon ta'minot hamda asab ta'minotlari. Asab ta'minotlari butun organizmimizni nihoyatda chiroyli holatda hammasini qamrab olgan. Asab ta'minoti bor, albatta qon ta'minoti bor. Masalan, inson deydigan bo'lsa, shu insonning o'zida mikroorganizmchalar ishlayotgan bezlar, stanochalar deb qo'yamiz. Million-million-millionlar stanochalar siz bilan bizga xizmat qilyapti. Bularda har bitta ta'minoti albatta nerv, asab tizimidan ta'minot, va albatta qon sistemasidan ta'minot ekalasiga ketiladi. Endi asab tizimidan sodir bo'ladigan miyadagi o'smalar. Bu qanday bo'ladi? Bu qanday, qaysi holatlarda va qanday insonlarda bu mashinalar kuzatiladi? Mana alhamdulillah bizdagi mana kuzatuvlar, bizdagi aniqlangan ma'lumotlarimizga tayangan holatda Xudo xohlasa, bu narsani kelib chiqish holatlarini biz sizlarga tushuntirib beramiz hamda bartaraf qilish. Endi inson tizim, asab tizimlari va bunga taalluqli birinchi boshqaruv orqa miyadan boshqaruv tizimasi. Keyin o'ng yo chap miya boshqaruv tizimasi yo bosh miya boshqaruv tizimasida insondagi holatlar. Xo'sh, bu qanday? Endi qarangki, asab tizimida ma'lum bir shikast olindi. Misol, mana arqa miyada deylik. Opajonlar, maktabda arqa miyada. Xo'sh, arqa miyadan oldi qismlarga berishlik, yuz qismlarga berishlik, ko'z qismlarga berishlik. Beryapti yo quloq qismlariga. Asab tizimidan berayotgan, ya'ni boshqarayotgan joyida u yerda zamikaniya bor deylik, travma, ya'ni shikast bor. Haligi joyga berib boryapti. Endi bu narsa ham bilib qo'yinglar, Alloh taolo juda mehribon zot, ota-onamizdan ham mehribon zot. Bu narsaga ko'proq u berib turgan narsani muddati cho'zilishligi bor. Alloh taolo berdimi, darrot u tomondan bir o'sma, biror narsalar de paydo qilib qo'ymaydi. O'sha narsalarga yo'l bermaydi. Bu narsa uzoq muddat, eng yaqini 6 oydan oshiq darajada inson o'sha shikast bilan yurgan bo'lsa, berib turgan joydagi nerv sistemasi buzilishligi oqibatida ta'minot buziladi. Qon ta'minoti buziladi, qon ta'minoti buzilib turib, o'sha yerda pola portish harakatlar bo'lib ketadi. Pola portish o'zgarishlar, pola portish harakatlarining oqibatida haligi insonda o'sha joydagi hujayralar bez hujayralarda tinniq buzilishlik paydo bo'ladi. O'shini evaziga haligi insonda o'sha berib turgan joyda, masalan, yuz qismi yo ko'z qismi, quloq qismi yo miyaning ichki qismlarida berib turgan joyda insonda ishish holatlari bo'lishligi. Endi ishish holatlarida aytganimizdek, qon ta'minotida bo'ladigan bo'lsa, qon ta'minotiga taalluqli bez.
da buzilishli bo'lib turib, haligi joyda o'zgarishli bo'lsa, yo bo'lmasam, haligi aytganimizdek, qon ta'minotida ta'minoti bo'lgan hol, ichki hollarda o'zgarishli bo'lib, ishli bo'ladigan bo'lsa, nerv sistemasidagi buzilishlik, uzoq muddat turib qolishlik og'riq oqibatida. Haligi narsada ishib rivojlanishlik bo'lib ketishligi, pola tortish. Endi yo bo'lmasam, o'sha sistema berib turgan joyi orqa miya, yo bosh o'ng yoki chap miyada berib turgan qismda aytganimizdek unda ta'minoti yo'q, et qismida berib turibdi. Unda nerv sistemasidan berib turibdi. Bunda holat qanday bo'lishligi mumkin desa, insonda masalan ko'zlarda go'sh o'sishligi, go'sh to'zi. Masalan, doktorlarimiz ham juda ehtiyot bo'lib oladi. Ha, bu zlokastsiya bo'lsa nima qilamiz degan narsa. Bu degani ta'minotga taalluqli bo'lsa nima qilamiz degani. Zlokastsiya deganimiz berib turibdi, ko'zga go'sh o'syapti. Yo burunga go'sh o'syapti. Asab tizimidan berib turibdi. Asab tizimidan berib turibdi, haligi insonda go'sh o'syapti. Endi bunda nima qilinadi? Xo'sh, biz haligi joyda bilib qo'yelik, go'shtni kesib olishlikdi. Men tavsiya qilmayman. Nimaga deganda, haligi bizda qachon aniq bo'ladi desa, haliginday holatda masalan, mashinani kamera teshikmikan desa, ha, bo'pti ochib ko'ramiz. Bilamiz deb turib, katta bir qari joyni yirtib ochib turib, ichini ko'rib turib, ichida yamag'i yo'q ekan deb turib, endi bir rang bo'ldi degan bilan teng. Nimaga desa, uni yamabon bo'lmaydigan qilib teshdikda ko'rgani. Xuddi shunday holatni men his qilaman-da. O'shuning uchun bu yerda go'shtlarni ovorishlik emas. O'sgan go'shtlarni ovorishlik emas. O'sgan go'shtlarga tegmaslik. Birinchi bo'lib, qayerdan beryapti haligi narsa? Go'sht nimani oqibatida o'sdi? Arqa miya shikastmi? Arqa miyani davolaylik. Xo'sh, o'rta miya, o'ng yo chap miyadan beryapti, yo bosh miyadan beryapti. Biz haligi narsani davolaylik. Xudo xohlasa, haligi go'shtda so'rilishlik, tortilishlik holatlari bo'ladi. Go'sht o'zi bo'ladigan bo'lsa. Endi o'shindan keyin mabodo holat imkoniyat bo'lmaydisa, masalan, ovorish maslidi ilojisi bo'lmasa, keyin haligi narsani olingani ma'qul bo'ladi. Lekin ungacha tegilmaydi. Tegilmaydi. U ham zarari yo'q holatda bo'lib turib, masalan, ko'proq olinishligi mumkin. Miyada ta'minot kullanmagan holatlari ko'proq aniq bo'ladi tomografiyada. Ba'zi holatlar ichki miyada bo'ladigan bo'lsa, miya qatig'i. O'shalarda masalan, ovorishlik imkoniyatiga egamiz. Lekin u narsalarni yo bilib, yo bilmasdan ovorishligimiz noto'g'ri. Masalan, ko'zda go'shtni olsa, yana o'sib chiqyapti, yana o'sib chiqyapti degan gaplarni ko'p eshitgansizlar. Mashina nimadan desa, bu ta'minotni buzuqligidan. Biz bu yerda ta'minotni joy-joyda qilib olamiz. Xudo xohlasa, haligi berib turgan nagruzka ko'tarilgandan keyin, olib tashlagandan keyin hali go'shtga deb parda bo'lib kelayotgan narsa. Go'sh ko'zda yopiyotgan, parda bo'layotgan go'sh ortashalsa, keyin qaytib o'smaydi. Nimaga? Biz berayotgan asosini yo'qotdik. Mana hozir yana mana bugun kelishdi O'shdan. O'shdanmi bilmayman, Qirg'iziston fuqarolari kelishdi. Bularimizdan nima deyiladigan bo'lsa, 100 qismida go'sh o'sib, pasmin teshiklari, gaymarit bo'shliqlari, ikki ko'z atroflarini o'rashligi. Bu yerda nima sabab deydigan bo'lsangiz, mana 3 sekund vaqtimiz ketdi aniqlab bergani. Bu yerda insonning peshanasida eshitgan bo'lsanglar kerak, ko'z egalik degan gap bo'ladi. Biz o'zbekcha deydida. Ko'z egalik degani bu nima degani? Siz bittamda jin boshqaradi yo biror narsa boshqaradi degani emas. Ko'z egalik deb tabobat nuqtai nazardan aytiladi. Ya'ni ko'zimizga peshanamizda kichkina pillaga o'xshagan miya bo'ladi. Ko'zimizga haligi miya bo'ysinadi. Haligi miyaga bo'ynimiz orqasi bo'ysinadi. Ya'ni bittamda tosh yo pasha uchib kelyapsa, mabodo ko'z qarayanki, misol ashi miya bo'lmasa, to'g'ridan-to'g'ri bosh miyaga boshqariladigan bo'lsa, nima deydi?
ko'z orqa miyaga, orqa miya o'ng chap miya, chap miya o'ng chap miyalar bosh miyaga xabar berguncha tosh kirib ketadi. Hech qachon olib qotolmay qolamiz. Olib qocha olmaymizda. Ya'ni bo'yinga olib qoch deguncha tosh kirib ketadi. O'shuning uchun bizga priyamoy bo'ysunadigan qilib qo'ygan, to'g'ridan to'g'ri ko'zga egalik qilib qo'ygan ashi miya. Ashi miya ko'zimizga bo'ysunadi. O'sha miyaga bo'ynimiz orqasi bo'ysunadi. Endi o'sha shikast bilan opajon ancha yildan beri yurgan, ko'zni atrofida egali bosim bo'lib turib, ko'z ma'lum darajada o'zi xiralashib, qiynalib yurgan o'zi. U narsalar bilmaydi, bizni o'zbekchilikda yotib qolmagan esa bilmaymizda. Oxirgi narsada asha go'sht o'sishli holatlari bo'lgan. Endi mana o'ziga mana shunday qo'lda bor va opajon boshingizda ozgina nima, ko'zingiz tayi bo'yniz orqasida tolish holatlari sezasimisan, bo'ynim orqasi qatadi dedi. Xuddi mashin etib miyizdan bergan ekan. Mana blakas deganimiz nima? Bu yerda go'sht o'sgan xolos. Go'sht tovargan o'smagan. Lekin boshqa tomonda olmagani o'sib ketyapti ichkari pasimin teshiklarga. U ham xavfli mahsulot xolos. Endi bizda mana bugundan mana qolingan bo'lsa, bu yerdagi pillaga o'xshagan miya davolanadi xudo xohlasa. Go'sht o'sish taqataq to'xtaydi xudo xohlasa. Keyin bo'ynining orqasidagi berib turgan qolishli holatlari, qatib qolishli holatlardan qutiladi. Nimaga? Bu yerdagi bitta miya davolandi, o'shining evaziga 2 ta 3 ta kasallikdan qutulib ketadi, xudo xohlasa. Bu opa bizga birinchi kasalmasdi, bundaqalarda alhamdulillah Alloh taolo ala qanchasini ko'rsatdi, davolanib yaxshi bo'lib ketdi. O'shuning uchun bu opaniki ash peshanadagi miyadan. Endi o'shuning uchun bu nerv asab tizimasini ishtirokida o'sadigan go'shtlar yo o'sma raklarni bartaraf qilishligimiz uchun biz albatta oldin tashxisini to'g'ri qo'yib olib, qayerdan beryapti o'shini aniqlab, o'sha narsani davolaylik. Xudo xohlasa, yaxshi qish narsami. Tushuntirdimmi? Savollar testda faqat menga ashi, mashi sistema bo'yicha savol bo'lsa, rak buni boshqa nimalarini so'ramanglar. Nimaga deganda u to'g'risida hali Alloh taolosi hamma raklarga to'xtab o'tib ketamiz inshaalloh. Bormi savol? Tushunarli bo'ldimi? Assalomu alaykum va rahmatulloh.